Vallahi yaxşımsan? Yaxşı, rəhmət. Hə, mənə ətraflarında bir çürəy deyib məndə. Bu üzək bir çürgən adam Tək. Hə, salamu aleyküm. Gəlin, yaxşımsınız? Yaxşı olub qaldınızmı? Hə, yaxşı. Allah yaxşı. Hə, xuda şifa versin iş qılıb. Hə, mənə sizdə müraciətiniz qısmən yapıldı desək, xata bulmaydı, doğru mu? Mana avvalambor viloyatimiz prokuraturasiga, Do'sh tuman prokuraturasiga rahmat. Chunki mana shu murojaat chiqqan kuni bukunisiga olib ketishdimi sizda? To'g'rimi? Aynan shu kim tomonidan bo'ldi? Prokuraturami yo hokimiyatmi? Prokuratura tomonidan. Ha, mana shu avvalambor mana shunday bizda yurtimizda, davlatimizda shunday prokuratura xodimlari boriga shukr. Haqiqatan ham qonunni zudlik bilan ustuvorligini ta'minlash Mana sizga qancha azoblar berdi. Shu hokimiyat tomonidan azob berib sizni urgan yo'q, to'g'ri. Lekin ma'nan azob urgandan battarda. To'g'rimi? Sizni sarson qilib, qiynab, shu undan bermayman desa, siz shu taqdirga tan berib ham ketaverasiz, to'g'rimi? Meni fikrimda endi bu. Qanday bo'ldi davolanish? Dori-darmon hammasini qilib berishdimi doktorlar? Hammasini. Tibbiyot xodimlariga katta rahmatdan. Mana o'zingizda shaxsiy fikrlaringizni aytib o'tsangiz ozginagina shu nima deysiz mana shu o'zingiz mana shu bo'lib o'tgan jarayon. Avvalambor mana shu prokuraturadagi xodimlarga rahmat deyman. Mana shunaqa inson rahbarlar ko'payaversin. Shunday. Lekin menga qolsa shu to'g'risini aytsam, Daniyarovni shu amalidan tushiraversa deb. Endi mayli uni prezidentimizga qo'yib beramiz. Muhtaram prezidentimiz uni jazolamasa ham qo'ymaydi menimcha. Avvalambor xudodan topsin. Men masalan shaxsan shunday deyman. O'tgan safar ko'ryapsiz, men bilan qaslashyapsiz, yana alam qildi menga, to'g'risi. Men u bilan qaslashib, undan oldin gaplashmasam. To'g'rimi? Nimaga unday dedi? Men o'zim bilmadim yoki uni shu kimdir murojaat qilib kelsa shunaqa pozitsiya qo'llaydimi? O'sha yerda mana qo'limizdan kelyapti, qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Desa bo'lardi, lekin afsuski bunaqa narsa bo'lmadi-da. Sizni qoralab ketdi u yerda. To'g'rimi? Yo'q. Hokimiyatda tursangsam, hokim bo'ladi-ku, to'g'ri, haqiqat bor. Lekin xodimlarida haqiqat. Endi aytganini qilmagandan keyin nima foydasi bor? To'g'rimi? Mana to'g'ri, siz men ham rahmat deyman, lekin o'sha tuman hokimini topshiriqlarini vazifasini bajarmagan o'sha o'rinbosarlar kimga kerak bor? Mana sizni sarson qilsa, to'g'rimi? Ovora qilsa O'sha aytayapsiz siz haqiqatan ham shu tuman hokimi aytdi, beringlar pul qilib beringlar deb aytdi dedi. To'g'rimi? Aytdi. Mana endi mana shu kecha eshitdim, o'zingiz telefon qilib qoldingiz, Zohid aka, rahmat, mana shu hokimiyatdan kelib siz bo'lmasangiz ham qancha pul tashab ketishdi? 3 million tashab ketibdi. 3 million tashab ketishdi, sessiyaga qo'yilib chiqarib beribdi. Mana shu narsani janjal, beg'urbat, obязательно ijtimoiy tarmoqqa chiqarmasdan qilsa ham bo'lardi deb o'ylaymanda. Endi avvalambor uzr, sizni holatingiz bo'yicha men chiqarganim uchun, buni o'zingiz xohladingiz. Chunki juda o'tib ketdi, qiynalib ketdim. Baribir yordam bermaydi deganingizdan keyin men majbur bo'ldim. Odam nima uchun borar? Shu yo'qchilikdan borar-da. Shunday, shunday. Mana sharoitim ko'rib o'tdim. Mana shu xonadonga kirsam chiqolmayman loypaytda. O'z ahvolim bunday. Skori chaqirgan taqdirda ham skori ham kira olmay ekan, ko'rdim juda Endi yana bitta sizga singlim familiyasingiz nima edi? Qosimova Maqsuda. Qosimova Maqsuda. Maqsudaxon, seni mana shu hozirgi kunda mana uy bo'yicha murojaat qilganman dedingiz-a tuman hokimligiga. Nima yordam berdi? Hech qanday yordam. Hech qanaqa. Bir boshida ha-ha-ha qilib u boshiga nimani hujjatni ana mana qildi-yu yopishdi, to'g'rimi? 33 million anomizda turibdi nomingizda degan bilan lekin uy yo'qda mana. Yo'q, nomingizga tushirib beribdimi, ko'rdingizmi? Yo'q, hali ko'rganim yo'q. Xabarim yo'q u narsadan, ko'rganim ham yo'q. Faqat shunday deb o'zlari aytishyapti. Ha, endi mana hozirgi kunda aholimizga ham rahmat. Sizga, sizlarga eshitishimcha uncha-muncha yordam qilishyaptikan, bildirib-bildirmasdan dori-darmondan qarashyaptikan. Endi kim qo'lidan nima kelsa Endi shu bir narsani iltimos qilardim, men o'zim shaxsiy yerligim. Hurmatli O'zbekiston ahli, hurmatli mana shu Jizzax viloyati do'stlik xalqi. Mana men shu Jizzax viloyatini blogeri Zohir Jumayev bilan mana shu masalada shu singlimiz Maqsudaxon singlimizni oilaviy sharoiti juda achinarli ahvolda bo'lganligini mana ko'rib turibsizlar.
kimlerdir zamanında bir kuyonxona bo'lgan, to'g'rimi shunday bo'lganmi? Mana shu kuyonxonada shu endi u ayolda ham yeri o'tib ketgandan keyin bu tashlandiq bir joyga qolgan ekan. Bular endi shu joyda kvartirada yashab turibdi. Shundaymi? Ushbu oilaga qo'limizdan kelgancha yordam bersak. Sizda plastik kartangiz bormi? O'zimda yo'q aka. O'zingizda yo'q ha? Boya ukamniki bor deb aytasizmi? O'sha qayerda hozir? Yoningizda bo'lsa olib chiqing, hozir rasmga tushiramiz. Mana aziz vatandoshlar, hurmatli do'stlar, mana Maqsuda singlimizda plastik kartasi, mana qo'lida ataylab tushirib ko'rsatyapman. Oxirgisi 86 mi? 86 27 ekan. Hurmatli do'stlar, mana shu singlimizga qo'limizdan kelgancha yordam bersak. Avvalambor O'zbekiston Respublikasi mutasaddi rahbarlaridan va tuman hokimligi, viloyat hokimligidan iltimos qilib qolardik, mana shu singlimizga oilaviy mana shu aynan uy masalasida yordam bersa maqsadga muvofiq bo'lardi va bular ham yaxshi yashashga sharoitni bir chiroyli qilib yashashga haqli deb o'ylayman. Mana ko'rib turishlar juda bir tashlandiq joyda yashar ekan. Shularni inobatga olgan holda mana shu singlimizga va mana shu xasta singlimiz kechagina mana onkologiya balisasidan keldi, to'g'rimi? Davolanib kelib mana shu iltimos qilyapti, mana shu uy masalasida yordam bo'lsa yana ham yaxshi bo'lardi. Mana yosh chaqaloq bor, o'sha chaqaloqning kelajagi va zurriyati mana shu turmush o'rtog'i bilan yaxshi joyda yashash nimasini so'rayapti. Mana o'zingiz biroz aytsangiz, xalqdan so'rasangiz. Uyga muhtoj edim. Qilib bersa yaxshi edi davlatimiz. Davlatimiz bitta menga qilib bergan kamayib qolmasdi. Shunday. Yo'q, qilib beradi. Xudo xolasa siz hech xafa bo'lmang sen ham. Mana inshaalloh davlatimiz juda ko'p mana shu nogironlarga yordam beryapsiz. Ham ikkinchi guruh nogironimisiz? Ikkinchi guruh nogiron, turmush o'rtog'ingiz ham. Aynan mana shu nogironlarga juda katta hozir e'tibor O'zbekistonda. Shuning uchun davlatimiz rahbariga kattadan katta rahmat. Bitta ikkita nima deydi, o'z ishiga noloyiq insonlar ham bor, ular uchun xafa bo'lib yurmang. Ularda hali tegishli qonun choralar ko'riladi ularga nisbatan. Viloyatimiz rahbarlari qo'yib ham qo'ymaydi ularni. Lekin borki prezidentimiz aytayapti-da, hokimiyatga bormasin aholi deyapti. Hokimiyat o'zlari kelsin. Bundan kelib ko'rsin sharoitini deganman, lekin bu narsa amalda yo'q-da. Yo'q amalda. Mana shu yerda hali ham prokuratura bording. To'g'ri. 6 yildan beri turganimdan bir marta hokimiyat kelib meni ostonamda yo qanday yaxshi yashayapti men deb ko'rmagan. To'g'risi men siz menga qo'ng'iroq qilib, mana Zohid aka bugun onkologiyaga yotdi, menga prokurorning o'zi kelib shaxsan bansaga yotqizdi deganda hayratda qoldim. To'g'risi rahmat. Demak, vijdoni bor prokurorlarda. Mana shu o'zgaraversin, yana ham o'zgaraversin prokuratura xodimlariga kattadan katta rahmat. Xudo xolasa mana shu niyatlaringiz amalga oshib, uylaringizni yaxshi yangilab qolsa, mana hozircha mana sizni aytayotgan iltimoslaringiz bajarildi, to'g'rimi? Lekin gaz ham yo'q ekan bu yerda, faqat svet, ha? Svet faqat. U ham svet ham joy nimkala ekanda. Mayli, Xudo omadingizni bersin, ish qilib sog'lig'ingizni bersin, mana turmush o'rtog'ingiz ham inshaalloh mana endi murojaatingiz masalasi bo'yicha ko'rib chiqilyapti. Xudo xolasa yordam berishadi. Rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling, mayli.